natriy gidroksidning 400 yuz 8 foizni eritmasini tayyorlash uchun necha gram natriy oksidi kerak xuddi shunday mana faqat tayyorlanishi kerak bo'lgan eritma ma'lum ya'ni 400 yuz bo'lishi kerak tarkibida natriy gidroksidi 100 foiz nechi foizni tayyorlash kerak 8 foiz bo'layotgan bo'lsa topaman. Necha chiqadi o'ttiz ikki gramm nima kerak natriy oqash kerak shuni olish uchun qancha natriy nima kerak depti oksidi kerak de. xuddi ke mana bu jarayonning teskarisi demak natriy oksidini avval nima suvga tashlab شğar natriy gidroksid hosil qilish kerak edi ya'ni ishqoriy metall oksidini suvga tashlasak ishqoriy ishqor hosil bo'ladi tenglashtiramiz o'n birinchi misolmida sakson gram nechi bo'ladi qirq olti o'n oltini qo'shsak oltmish ikki bo'ladi buyoqda nechchi o'ttiz ikki gramm olish uchun qancha natriy oksidi kerak tushunarlimi <laughs> bo'ldi javob chiqadi proporsion yechkamizda yigirma bir uch to'qqiz gramm kaliy yuz gramm suvda eritilishdan hosil bo'lgan eritmaning massa ulushini aniqlang ya'ni foizni aniqlang uch to'qqiz gramm kaliyga yuz gramm suvda ertish kerak bilamiz kaliyimiz ham yana nima aktiv metall bo'lgani uchun suv bilan shiddatli reksiaga kishib ketadi reaksiyasini yozib olaman birin suv bilan kaliy ohash ya'ni vodorod ajralib ketadi reaksiyani tenglab olamiz reaksiyani tenglab olish uchun